Do'stim, oxiratda jannat darvozalarini qizlaringiz ochib beradi. Qizmi, o'g'ilmi, Alloh bergan farzand axir. Qiz yo'q uyda sarin sabo esmaydi. Qiz yo'q uyda jambil rayhon o'smaydi. O'g'illarni ota bilan ishi yo'q, qiz otasin har qadamda yo'qlaydi. Ko'zlarga surgay bosgan izingiz, qay o'g'ildan kamdir ayting qizingiz. Qiz yo'q uyda erta tonglar otmaydi. Tongda oftob, ayvonda oy botmaydi. O'g'il qanday do'st bo'ladi bilmadim, qiz do'st bo'lsa siringizni sotmaydi. Og'ir kunda javdiratmas ko'zingiz, qay o'g'ildan kamdir ayting qizingiz. Umr daryo, toliga kim kafildir? Qizning borar yo'li bo'lak sohildir. Qiz qadriga yetmaganlar g'ofildir. Qiz bor bo'lsa shod bo'ladi ko'nglingiz. Qay o'g'ildan kamdir ayting qizingiz. Dunyo ko'rki shu ko'zlari shahlolar. Qizlar borki chamanzordir sahrolar. Bir qayrilib qaysini majnun aylagan, Tohirni ham Tohir qilgan Zuhrolar. Qiz bor bo'lsa butdir rizq ro'zingiz. Qay o'g'ildan kamdir ayting qizingiz. Ayting kimning paymonasi to'lmagan? Qiz bor ota yot qo'lida o'lmagan. O'g'lim yo'q deb kuyinganlar johillar, hatto payg'ambarning o'g'li bo'lmagan. Bilib ayting, aytgan har bir so'zingiz, qay o'g'ildan kamdir ayting qizingiz. Jon qizlarimiz, gul yuzlarimiz, or nomuslarimiz baxtimizga hamisha sog' salomat bo'lishsin.